Bugün yurtimizda chorvachilik sohasini rivojlantirish bo'yicha tub islohotlar amalga oshirilmoqda. Ko'p tarmoqli fermer xo'jaliklari faoliyati qo'llab-quvvatlanmoqda, yangi ish o'rinlari tashkil etilyapti. Amalga oshirilayotgan ishlardan maqsad aholini sifatli, hamyonbob go'sht va sut mahsulotlari bilan ta'minlashdan iborat. Oziq-ovqat xavfsizligi butun dunyo mamlakatlari oldida turgan eng dolzarb masalalardan biri. Bu borada veterinariya sanitariya talablariga javob beradigan go'sht mahsulotlari bilan ta'minlash bo'yicha ham tizimli ishlar olib borilmoqda. Xususan, ixtisoslashtirilgan so'yish korxonalariga keltirilgan chorva mollari veterinariya xodimlari tomonidan muntazam klinik ko'rikdan o'tkazib kelinadi. Boshqa viloyat respublikamizning boshqa viloyatlaridan mollarimiz mana shu hujjatlar bilan forma 1 bilan kirib keladi. Forma 1 bilan kelib kelgandan keyin mana shu qushxonani hayvonlarni saqlash joyiga joylashtiramiz. Ularni birinchi klinik ko'rikdan o'tkazib, klinik ko'rikda agar birorta shubha kasallik chalingani bo'lsa, ularni izolyatsiya deymiz, alohida kasal mollardan saqlash joyiga o'tkaziladi. Bunga muolajalar tayinlanadi. Qolgan sog'lom mollarni 12 soat davomida tindirilgandan keyin ulardan qon namunalari olinadi. Qon namunalari brucellyozga tekshirilgandan keyin sog'lom deb topilgandan keyin kalla qismi kesiladi. So'yilgan jarayonda mana shu mollarni ichki organlari ham hammasi veterinar ekspertizadan o'tkaziladi. Bundan keyin tanalari sovilib o'ziga kelgandan keyin muzlatgich xonalarimizga joylashtirib, muzlatgich xonalarida ham o'sha tindirilgandan keyin sovuqlik zanjirini uzilmagan holda bizlar o'sha iste'molchigacha bozorlarga, do'konlarga, marketlarga yetkazib beramiz. Yetkazishdan oldin hozir O'zbekiston sharoitida VisBuilder degan tizim yaratilgan. O'sha VisBuilder tizimiga hamma ma'lumotlar kiritilgan QR kodni yopishtirib turib, bizlar shu bozorlarga, marketlarga chiqarib boramiz. Dehqon bozorlariga kirib kelayotgan go'sht mahsulotlari davlat veterinar inspektorlar tomonidan o'rganiladi. Yaroqli deb topilgan tovarlar sotuv rastalariga chiqariladi. Tekshiruv o'tkazilib, go'sht mahsulotlari yaroqsiz ekanligi aniqlansa, Respublika hayvon kasalliklari tashxisi va oziq-ovqat xavfsizligi davlat markazi mutaxassislari qo'shimcha tekshiruvlar o'tkazadi. Ularning xulosasi asosida tadbirkor tomonidan bozorga chiqarilayotgan go'sht mahsuloti 3 bosqichli tekshiruvdan o'tadi. Tadbirkorimiz qushxonadan laboratoriyada tekshirishning go'sht namunasini belgilangan tartibda qabul qildik. U qabul qilinib, qayd etilib, tegishli tekshiruvlardan o'tkazilgandan so'ng biz birlamchi xulosa berish jarayonining oxirgi etapiga keldik. Bu jarayonda biz go'shtni olib, mikroskop ostida tekshiramiz. Agar mikroskop ostida bu go'shtga boshqa xos bo'lmagan holatlar aniqlanadigan bo'lsa, biz tekshirishda olingan namunani chuqurlashtirish tekshirish, uni fizik, ximik, biologik boshqa ko'rsatkichlarga tekshirishga qo'shimcha tekshirishlarni olib boramiz. Go'sht sifatli chiqdi, mana mikroskop orqali biz darhol tadbirkorga go'sht sifatli to'g'risida ekspertiza xulosasini taqdim etamiz. Tadbirkor esa belgilangan tartibda o'z mahsulotini tegishli savdo to'shkilarida sotishga ruxsat beriladi. Agar go'shtda bironta gumon paydo bo'ladigan bo'lsa, noxush holat bo'ladigan bo'lsa yoki o'sha boshqa zararli mikroblar bo'ladigan bo'lsa, chuqurlashtirishga tekshirishni biz davom etkazamiz. Keyingi bosqichlarda fizik va kimyoviy usullar orqali laboratoriya tekshiruvlaridan o'tkaziladi. Bu bosqichda birinchi navbatda biz fizik va ximik usullardan foydalanamiz. Fizik usuldan foydalanilgan paytimizda olingan go'sht namunasini biz maxsus jihozlar orqali qaynatib ko'ramiz. Qaynatib ko'rishganimizda albatta go'shtning birinchi navbatdan agar yot moddalar bo'ladigan bo'lsa, go'shtga xos bo'lmagan hidlar chiqadi. Bundan tashqari agar go'sht yoki o'sha so'yilgan mol aganal holatda yoki boshqa kasal holatda so'yilgan bo'lgan bo'lsa, bundan tashqari yaxshi qonsizlanmagan bo'lsa, uni rangi o'zgaradi. Qaynatish davomida undan boshqa hidlar, yot, go'shtga xos bo'lmagan hidlar chiqadigan bo'lsa, demak bizda o'sha go'shtning sifatiga gumon paydo bo'ladi. Biz ikkinchi jarayonning ikkinchi bosqichiga o'tamiz, ya'ni ximik usulda tekshirish usuliga o'tamiz. Bunda biz ximik usulda tekshirayotgan paytimizda albatta go'shtga mana shu uning qanaqa holatda o'lganligini aniqlash uchun o'sha olingan namunadan maxsus probirkalarga formalin, neytral formalin tomgizib, jarayonni o'rganamiz. O'sha jarayon davomida tomgizgan paytimizda probirkada cho'kmalar hosil bo'ladi. O'sha cho'kmalarni holatiga qarab go'shtga biz baho beramiz. Agar cho'kmalar zich bo'ladigan bo'lsa, qarab bu go'sht albatta aganal holatda yoki sifati pastligini ko'rsatadi. Biz darhol o'sha ko'rsatkichlar
bo'ladigan bo'lsa, zich holatda bo'ladigan bo'lsa, ya xaladesga o'xshagan holat bo'ladigan bo'lsa, cho'kma soni ko'proq bo'ladigan bo'lsa, biz o'sha mahsulotni yoki bo'lmasa savdo to'chkalaridan olish to'g'risida ko'rsatma beramiz va o'sha savdodan olib qo'yiladi. Bundan tashqari ximik usulda tekshirgan paytda medni kuparoz o'sha reaksiyasi ham bor. U reaksiyani qo'ygan paytimizda o'shaning go'shtning yaqinda so'yilganligini yoki so'yilganiga uzoq muddat bo'lganligini ham belgilangan tartibda ushbu jarayonlarga ochig'i ko'pi bilan 15 minutda biz o'sha tahlil qilib, tahlil natijasini o'sha fuqarolarga, tadbirkorlarga yetkazish imkoniyatiga egamiz. Fizik va ximik usullarda tekshirish yo'li bilan. Bundan tashqari, go'sht mahsulotlari dehqon bozorlarida faoliyat ko'rsatayotgan veterinariya sanitariya ekspertizasi tomonidan doimiy ravishda laboratoriya tahlillaridan o'tkaziladi. Toshkent shahrida joylashgan barcha yirik savdo majmualari, bozorlarda va ularda filiallarida veterinariya sanitariya ekspertiza laboratoriyalari tashkil qilingan. Bu laboratoriyalarimizda mana shu qishloq xo'jalik mahsulotlari, undan tashqari chorvachilik mahsulotlari barchasi sifati kafolatlanadi. Ya'ni hammasi tekshirilib, shu sotish uchun xulosalar beriladi. Bu laboratoriyalarda ishlash uchun barcha asbob-anjomlar, o'sha laboratoriya tekshiruvlarida ishlatiladigan reaktivlar to'liq ta'minlangan reaktivlar bilan. Bozorlarimizda sotilayotgan barcha mahsulotlar sifati to'liq kafolatlanadi. Ya'ni veterinariya sanitariya ekspertiza laboratoriyasi xodimlari tomonidan. Har bitta mol masalan qushxonada so'yilib kelgandan keyin qo'lida ular hujjat bilan keladi. Ya'ni birlamchi veterinariya hujjati bilan. O'sha hujjatlarni ko'radi bizning xodimlarimiz. Hujjatlar ko'rilgandan keyin go'sht to'liq tekshiruvdan o'tkaziladi, organoleptik tekshiruvdan. Agar lozim bo'lganda laboratoriya tekshiruvlari ham o'tkaziladi. Ya'ni lozim bo'lganda nima? Masalan, go'sht olib kelish vaqtida ozgina bir buzilishlar bo'lishi mumkin. Qushxonadan to bozorga yetib kelguncha shu holatlarda laboratoriya tekshiruvlari o'tkazilib, sotish uchun xulosalar beriladi. Bunda bozorlarda ham katta-katta xaladinliklar tashkil qilingan. Masalan, hozir vitrinada sotilayotgan go'shtlardan tashqari ortiqcha go'shtlar hammasi o'sha katta xaladinliklarda saqlanadi. Keragicha o'sha maydalab olib chiqilib, xaladinliklarga qo'yilib sotiladi. Men har doim mana shu go'sht olaman. Mana shu bozorda go'shtlar har doim sifatli, yaxshi, har doim tekshirilgan, toza, yaxshi mahsulot. Biron marta ham chiqmagan. Bozor qilishga qiziqamiz. Har qaysi bozori ham arzon, ham narsasi sifatli. Mana shu go'shtlari ham mana sifatli. Yengi-yengi olib kelishadi. Biz ham qo'y go'shtini ham ko'proq olamiz, mol go'shtini ham olamiz, qiyma ham olamiz. Hammasi arzonroq. Bozor ma'muriyatlari, mana sanitariyalar ham har kuni tekshiradi. Ko'rib turaman o'zim ham. Berilgan ma'lumotlarga ko'ra, veterinariya sanitariya ekspertizasi laboratoriyalari tomonidan joriy yilning o'tgan davrida 13.4 tonna go'sht va go'sht mahsulotlari, 97 ming dona tuxum, 13 tonna sut va sut mahsulotlari laboratoriya tahlillarida yaroqsiz deb topilib, belgilangan tartibda zararsizlantirilgan va erkin savdoga chiqarilishining oldi olingan. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, bugungi kunda joylarda davlat veterinariya inspektorlari tomonidan veterinariya sanitariya qoidalariga va normalarga rioya etilishi ustidan davlat veterinariya nazorati olib borilmoqda. Har ichki ishlar bosh boshqarmasi karantin tadbirlarini ta'minlash guruhi xodimlari Toshkent shahar veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda shahar hududida joylashgan yirik savdo obyektlari, bozorlar va tadbirkorlik faoliyatidan yuruvchi subyekt xodimlarida oziq-ovqat mahsulotlarini sotilishi ustidan nazoratni olib boradi. Bundan asosiy maqsadimiz shahar aholisiga sifatli mahsulotlarni yetkazib berishda veterinariya xizmati xodimlariga amaliy yordam ko'rsatish. Raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsak, 2022 yil davomida ichki ishlar organlarining karantin tadbirlarini ta'minlash bo'linmalari bilan hamkorlikda dehqon bozorlarida 5000 ga yaqin profilaktik tadbirlar o'tkazilgan. Shuningdek, poytaxtimizga kirish postlarida doimiy tekshiruvlar olib borilishi natijasida sifatsiz go'sht va go'sht mahsulotlarining Toshkent shahri dehqon bozorlariga kirib kelishi oldi olinmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi karantin tadbirlarini ta'minlash guruhi xodimlari YPX maskanlarida tunu kun xizmat olib borib, Toshkent shahar hududiga yaroqsiz oziq-ovqat kirib kelishini oldini olish bo'yicha chora-tadbirlarni o'tkazib kelmoqdamiz. Oziq-ovqat xavfsizligi millat salomatligi bilan bevosita bog'liq. Bu jarayonga aloqador tashkilotlardan esa ikki karra mas'uliyat talab etiladi. Chunki bozorga chiqayotgan har bir mahsulot inson uchun xavfsiz va iste'mol uchun yaroqli bo'lishi kerak. Bu borada amalga oshirilayotgan ishlar esa ayni maqsadlarga xizmat qiladi.